Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnik ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan avtomobil, yuk avtomobil, agregat texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Bizda sotiladigan texnikalar, mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MT-80 traktorimiz sotiladi. Bu traktorning yili 1996-yil. Rollar gidravlika, salonlar chiroyli qilingan. Xullas kalom hamma joy soz holatda ishga tayyor holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 6000 dollar, oz-moz kami bor. Manzil Andijon viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizning o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz, mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 3 kolsal traktorimiz sotiladi. Bu traktorning hamma joy soz holatda ishga tayyor holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak 35 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Namangan viloyat 3Qo'rg'on tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz, mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan traktorimiz komplek chizil, pluk, persib bilan birga qo'shib sotiladi. Traktorning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi kompleks 75 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Jizzax viloyati Baxmal tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz, mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 3 kolsali MTZ traktorimiz komplek pluk, chizil, persib bilan birga qo'shib sotiladi. Traktorning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 75 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Toshkent viloyati Bekobod tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Oldi baloni ham narmanli yetti yo'q. Stator yangi, akkumulyatori zakon ishlaydi. Nasos apparat qilingan. Kabingalari. Bunda buchi baloni. Yurib turibdi. Ishlab turgan traktor. Mana shu traktor sotiladi. Ikkita orqa baloni yangi. Dokumenti bor. Tilashgan ichini ko'rsataman. Chizakoni. Teks. Ikkita orqa baloni yangi, oldi balonlar bo'yicha. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz, mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MT-80 traktorimiz sotiladi. Bu traktorning yili 2007-yil. Bu
Bu traktor hamaca soz xolatda, işke tayyor xolatırıbdı. Bu texnik anı alış gerek ve mınış gerek. Narxı gerek degen bulsak, narxı 36 milyon sum, az maz kamı bor. Manzil, Farg'ona viloyati, Qo'qon shahrida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizning o'zidan olishingiz va texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan TT80 traktor sotiladi. Bu traktorning yili 2012-yil. Motori qora motor. Akkumulyator, magnetofon kolonkalari bor, balonlar 15,5. 90% kraska bo'lgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini texnikani ustida kelishamiz deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Manzil Samarqand viloyati Nurobod tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan Yumis traktorimiz sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Bu traktorni olish kerak va minish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 40 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Surxondaryo viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan yuk avtomobilimiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan DAF yuk avtomobili sotiladi. Bu avtomobilning yili 2001-yil. Bu avtomobil faqat Turkiya, Rossiya qatnab yurgan avtomobil hisoblanadi. Saralka baki 1700 litr. Saralka rasxoti 23-24 litr. Xullas, hamma joy soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 17000 dollar, oz-moz kami bor. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Kamera olib turibmi? Yine muhakkak da bile yanmaz bu. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan TTS traktorimiz sotiladi. Bu traktorning yili 2011-yil. Yangi ishchi holatda turibdi. To'rtta baloni yangi, motor ochilmagan. Xullas kalom hamma joy soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 41 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Xorazm viloyati Yangiariq tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 3 kolosal MT-80 traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning umuman aybi yo'q, holati a'lo darajada, ishga tayyor holatda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 60 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Navoiy viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin va texnikani ustida savdolashingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan TT80 traktorimiz sotiladi. Bu traktorda motor moy yemaydi, karobkalari yaxshi, diska balonlari 15,5. Xullas, hamma joy soz holda bo'lgan, ishga tayyor holdagi texnika. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 20 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Andijon viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan kombayn sotiladi. Bu kombaynning yili 2019-yil. Hamma joy soz holatda, ishga tayyor bo'lgan kombayn. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 60,000 dollar, oz-moz kami bor. Manzil Farg'ona viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va texnikani ustida savdolashishingiz mumkin.
Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan Max 135 traktorimiz komplekt silkasi va puligi bilan birga qo'shib sotiladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi komplekt 30 ming dollar. Manzil Namangan viloyati Pop tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan traktorimiz komplekt tilichkasi bilan birga qo'shib sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz holatda ishga tayyor holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 55 million ozmas kami bor. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan TTS traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning hamma joyi soz holatda ishga tayyor holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 45 million so'm ozmas kami bor. Manzil Namangan viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Videolar yoqqan bo'lsa like va podpiska bosishni unutmang. Agarda videoda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz.